Yaxshimisizlar, birodarlar? Ana quruvchilarimiz ham bo'lyapti. 6 qator urdik. Ustiga yana 30 balandlikda 30 ga 40 armapoyas qo'yamiz. Uni ustidan plita bostiramiz. 16 ta plita ga pul tashlab kelganmiz. 11 kuni, xudo xohlasa, 11 iyun kuni 2024 yil. Mana shu ikkala podvalga 8 tadan plita qo'yiladi. Mana bu podvalimiz ham taguni tagi tekizlanmagan. Ustiga mana oldini to'ssak, mana yerda eshik bor. Kirishga xuddi mana yerda ham eshik bor. Bu eshik endi mana yerga katyolxona tushadi. Mana yerdan перегородка to'sib turib, katyoldan o yerda turbasini chiqarish uchun teshigini qoldirdik. Xullas, ishlar bo'lyapti. Shunaqa gaplar, og'aynilar, birodarlar. Ishlar ketyapti. Hozir mana obed qilishdi bolalar, hozir ishga tushishadi. Kun yomon qizdiruvdi, hozir sal yengillab qolibdi. Soatimiz ham 2dan o'tib qoldi. Mayli, sog' bo'linglar.